Ularda ishlash sistemasini ko'rsatsam, boya tepadan ko'rsatdim, tushadi bu yoqqa kamaz tashaydi. Katta o'sha obsha aralash nimani, toshlarni, qum toshlar aralashdi. Manaqa tushgandan keyin mana yurib keladi-da, mana bu drabilka, tegirma. Manaqa mana eng kattalar mana bu yoqqa chiqarib tashlanadi, juda katta toshlar. Undan kichkinaroqlari mana shu drabilka orqali maydalab tashlanadi. Zo'r, qarachi. Keyin mana bu yerdan o'tib, mana tepaga chiqishadi mana. Mana tepaga chiqadi. Va tepadan mana bu mana bu ko'rsatasizlarmi? Mana. Mana shuni ichiga mana suv bilan suv quyilyapti. Mana pastki tarafida setkalar bor, ya'ni qanday aytsam bo'ladi? Pastdan mana bunaqasiga chiqadi, mana bu yerga qum tushadi. Faqat qumda o'tkazadi setkasi. Mana pastdan mana bu yerdan shibyonlar chiqadi o'zini nimasi bilan. Promoy qanaqa bo'ladi? Xo'p, tushunarli bo'ldi. Mana bu yerdan tushadi-ku. O'zini elagidan o'tgandan keyin bu yerga shibyon ketadi o'zini razmerida tushadi. Agar o'sha elakdan o'tmay qolgan sal kattaroq tosh bo'lsa, yana mana shu orqali yana qaytib ketadi. Tushib, yana drabilkadan yana maydalanib, yana qaytib keladi. Shu holatda yana aylanaveradi. Bir xil bo'lib, mana bu tarafga endi qumda ko'rinishi. Mana qum qanaqa bo'ladi, qumda elanish jarayoni. Mana manaqa. Mana unga suv bor mana yerda. Mana suvda tosh qoladi, qumini manaqa misirovkami aylanadigan narsa bilan tepaga chiqarib, qumni faqat bu yoqqa olib ajratib oladi. O'zini sistemasi bor ekan, chiroyli tayyorlangan, mana shunaqa sistemada ishlanadi. Mana bu bachokda suv bo'ladi. Bular hozir ozginadan keyin ishni boshlayveradi, tayyorgarlik bo'lyapti. Hozir mana tepadan katta nima kelsa, paton o'zini mahsulotini olib kelsa, daryodan shunaqa joylardan olib keladi. Tosh, qum aralashdi. Keyin mana ajratib olishadi bemalol. Mana shunaqa sistemada ishlanar ekan. Bilmadimi? Thank you.
var makine değil mi? Jarayonni ko'rdilaringiz. Oson bo'lmas ekan, mana ekskavator orqali solinar ekan bu yerda. Taton orqali shaqa to'kib ketilar ekan bu ekskavator. Qo'yilar ekan mana, mana bu yerda. Tushib ketadi. Agar hozir qilib qolsa suv bilan o'tkazib yuboriladi mana. Mana drabilka, mana bu drabilka, tegirmon. Ko'p maydalanmagan toshlar yana qaytib kelar ekan elak orqali. Yani boşkattan aylanı boradı, yani bu tarafta şibiyon, bu tarafı da kum koyuladı. Şimdi misal şibiyon köp çıkarırken, kum kam çıkanı kısabı geyen, nartı kımmet yürürken. Yani şimdi akar kovladı.